muhtaram ahli islom ahli iymon azizi mo'min musulmonlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu xush keldinglar allohga ke hamd bo'lsin mana sakkizinchi ramazonni kechalariga yetib keldik allohi va taolo sizdan bizdan barcha ibodatlarni qabul aylasin o'ylab ko'ring och qolib chanqasak holsiz bo'lsak robbimiz bundan so'yinadimi yoki aksi tiqaversak yeaversak robbimiz bundan g'azablanadimi o'zi bizni qilayotgan ishlarimiz nimaga kerak birodarlar <laughs> buni bitta javobi bor biz bu xatti harakatlarimizni bandalik deb ataymiz va bu bandaligimizni ollohga havola etamiz

uyqusirab tahoratni ham bir ahvol namozda turgani ham turganini ham bilmaydi uxlayotganini ham bilmaydi shu birodarlar mana shu bandasini mana shu qilib turishi mana shu holatda turishi yoki bandasi holsizlanib och qolishi yo mana shu ishlarni olloh tabork va taolo ijobat qilar ekan mirqotda mushkotni sharhidir bu kitob mirqotil mafotih deydi mushkotil masobih degan hadis kitobini sharhi shunda bir voqeani yozgan qisqaroq qilib aytamiz ollohim aqlni yaratdi va o'zini arz etdi ko'rsatdi dedi sen kimsan men kimman aql dedi sen robbimsan men bandangman dedi aqlni qarang alloh taboraku va taolo shunda unga uni ulug'ladi ya'ni uni martabasini baland qilib qo'ydi o'shandan beri aql egasi martabasi baland mo'min kofir yaxshi yomon erkak ayol ikkinchisi ollohim nafsni yaratdi nafsga sen kimsanu men kimman nafs aytdi bu sensan bu menman dedi gapni qarang o'zi hozir yo'q edingu badbaxt hozir yo'q edingu Alloh seni robbing yaratdi-ku. Men dedi men dedi Men dedi bu manman dedi bu sen sansan dedi ollohim azobladi uni undan keyin dedi man kimman Sen kimsan sen, robbimsan man ojiz bandangman dedi o'shandan buyon nafs azoblangandan keyin aqli kiradigan bo'ldi birodarlar biz nafs bilan aql o'rtasidagi muvozanatni sinab ko'rish asnosidagi insonlarmiz olib tiqib qo'ya qolsang hech narsa qilmaydi xuddi o'sha badbaxt nafsga ergashgan bo'lasan ozgina kutib tursang robbimni robbimni rahmatidan umid qilib tursang unda ham hech narsa qilmaydi lekin rahmatga erishib qolasan ollohim rahmatingdan nasib qilgin bizni bandalik bilan shu bandaligimizga borib bee'tiborlik bi bilan sag'van nuqsonlarimiz xatokorlik bilan qilayotgan ibodatlarimizdagi kamchiliklarimizni afu aylagin uni bizdan qabul aylagin soniya hazrat payg'ambarimizga rasululloh sollallohu alayhi vasallamga duruvdu salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar bugun alohida bir topshiriq bo'lib alohida bir tavsiyalar kelganki xalqimizni jamiyatimizni mo'min musulmonlarimizni hozirgi bu epidemiya pandemiya holatlaridan ogohlantiringlar degan bir jiddiy jiddiy topshiriqlar kelgan o'tgan kuni hazrat janobi muftiy hazratlari e, bu e, majlis o'tkazdilar soat o'n oltiyu nol nolda majlis bu o'tdi anavi gajetni oti nima edi majlis o'tkazadigan gajet nima anavi oti Select, nima edi ha e, o'sha o'sha video selektor orqali onlayn orqali onlayn orqali muboshi majlis o'tkazdilar majlisda ham ta'kidlandi xullasi kalom hozir jamoat vaqti bo'ldi muhtaram azizlar qur'onida ollohim aytganki auzu billahi mina shaytonir degan o'zingizni qo'lingiz bilan o'zingizni halokatga tashlamang degan halokat halokat e'lon qilib turgan halokat muayyan halokat halokat ko'rinib turgan halokat zohir bo'lib turgan holatga inson o'zini munosib qilishini aytadi tahluka, tahluka deydi shuni tahlika deydi yer yuzida pandemiya holati epidemiya holati jiddiy ommaviy axborot vositalari orqasidan kuzatib turibmizki kuzatib turibsizlarki ovropoda mana o'tgan kuni devali degan bayram bo'libdi hindistonda hamma chiqib gang daryosini bo'yiga chiqib cho'milibdi ikki yuz mingdan oshibdi bir kunda kasallanganlar soni ikki yuz ming bu narsalar siznu bizni ko'zimizni ochish kerak bizni hushyor tortirish kerak jon birodarlar dinimizda karantin degan masalani aslida dinimizdan kelib chiqqan karantin kasal bo'lgan joyga kirmaslik kasal bo'lgan joydan chiqmaslik bu bir ikkinchisi zohirida tashqi ko'rinishida halokatni ifodalovchi narsaga inson o'zini urishi haromdir masalan elektr toki chiqib turgan bo'lsa simi ushlasang o'lasan uradi shu ushlagan odam o'zini o'zi özü o'ldirgan bilan barobar hisoblanadi ko'chaga yozib qo'yibdi sekin yurgin yetmishda yurgin yuzda yurgin deyapti agar yetmishda yurgan odam ellikda yurgan odam avariya bo'lgan taqdirda ham joni omon qolish ehtimoli katta bo'ladi yuzda ketayotgan yuz ellikdan oshiq katta tezlanishda ketayotgan to'xtatib qolganda ham talofatga yaqinligi kuchli bo'ladi birodarlar hozir aytyaptiki niqob taqaylik deyapti niqob taqsak kasallanishni soni sakson foizga kamayadi deyapti niqob taqilmasa sakson foizga ko'payadi bu bir ikkinchisi yoshi katta odamlar yoshi oltmishdan oshgan odamlarga chiqmaslikni tavsiya etishyapti buni e'lon qilib qo'yamiz biz tavsiya sifatida e'lon qilib qo'yamiz chunki yoshi oltmishdan ortgan odamga namoz ro'za hammasi farz bo'lgan biz ularni qaytara olmaymiz lekin undan ogoh bo'lishsin yoshi oltmishdan o'tgan odamlarga ham tavsiya etilmayapti jamoaviy joylarga borish uchinchisi surunkali kasallar mana kuchli allergiyalar ham shunga kirar ekan nafas yo'llari ham shunga kirar ekan u undan o'zimizda ham bor alhamdulillah shuning uchun birodarlar aytmoqchimizki karantin qoidalariga amal qilaylik karantin qoidalarini hurmat qilaylik karantin qoidalarini qolgan yosh yigitlarga ham atrofimizga ham bu narsadan boxabar qilib ularni ogoh etaylik qaytadan aytaman dinimizda bitta mohov degan kasal bor akmah deydi akmah o'shandan qochishga buyurilgan o'ylab ko'rsin bandasi domla bu akmah degani teri tanosillik kasali hisoblanadi hozirgi mutaxassislardan so'rasangiz akmah deyapti domla mahov deyapti u qanaqa kasallik desangiz aytadi mana shu teri tanosillik kasali ekan allohni kasalida nega undan biz ehtiyot bo'lamiz uni bitta sababi bor bu kasalga chalingan odamni ruhiyati o'zgarar ekan tovba qildim mohov suvga tupuradi de deganni ma'nosi bitta o'zim mohov bo'lib o'lib ketaveramanmi qolganlarga yuqmaydimi deb shu kasalga chalinganni ba'zisi suvga tupurib o'tirgan ekan shu tajribada o'tgan ekan uni mohovligi kasalligida emas uni mohovligi pelida niyatida a men bunaqa kasalga ke chalinib qolibman qolganlar bundan omonda bo'lsin eminda bo'lsin demayapti aksincha qolganlar ham kasal bo'lsin muhtaram azizlar buni dinimiz qattiq olgan bunaqa niyat egasini bunaqa qarashlarga keskin bahosini bergan shuning uchun biz aytamizki jon birodarlar bunaqangi pandemiya sharoitida epidemiya sharoitida shu qonun qoidalarini mutaxassislarni mutasaddilarni ko'rsatmalarini hurmat qilaylik uni jiddiy qabul qilaylik shuning uchun muhtaram azizlar sizlarni avvalom ramazon oyini mana sakkizinchi kechalari bilan muborakbod etgan holatda bu yurtimizda olib borilayotgan xatti harakatlardan ayniqsa mana u pandemiya epidemiya holatidan nihoyatda xavotirlik kayfiyat yuzaga kelib turibdi shu xavotirdan sizni ogohlantiramiz jon jamoat maskalarimizni taqib kelaylik mana bekorga tashqariga chiqib o'qimayapmiz ichkarida o'qishni o'sha kuni muftiy hazratim pandemiya holatida to'g'ri kelmas ekan shuning uchun xonaqodan tashqarida o'qiymiz uki, degan tavsiya kelgan mana shunga ko'ra xonaqodan tashqariga chiqishga majburmiz allohi va taolo barchamizdan ibodatlarni qabul qilsin duolarni ijobat qilsin mana qorilarim ham kelishdi inshaalloh qorilarimiz hozir qur'oni karimdan sizu bizga o'qib berishni yana davom ettirishadi biz orqaroqda o'qiymiz yana bitta iltimos bor birodarlar shu bugun hozir tarovehdan keyin bir katta maslahat bo'ladi mashvarat bo'ladi o'shanga chaqirilganmiz bitta o'shanga ham duo qilib berasizlar bir joyda allohni bayti qurilmoqchiyu shuni muzokaralari bo'lib o'tadi hozir shu namozdan keyin shu narsalar bo'lib o'tadi muhtaram azizlar hammalarimiz ibodatga deb kelganmiz bir qo'llarimizni ko'tarib duolar qilaylik omin ilohi allohim bizdagi sahularni nuqsonlarni kamchiliklarni o'zing afu aylagin o'zing kechirgin uni ijobat qilgin qabul aylagin ollohim tutayotgan <laughs> ro'zalarimizni o'qiyotgan namozlarimizni berayotgan zakotlarimizni qilayotgan niyatlarimizni ijobat qilgin unga ajrlar bergin unga savoblar bergin bizdan gunohlarni kechirgin mag'firat etgin otalarimiz onalarimizni mag'firat etgin iymonda sobit bo'lgan mo'minlar mo'minotlarni mag'firat etgin mana bu holatlarga ramazonlarga tarovehlarga xatmonalarga yetib kelolmagan mo'min mo'minotni allohim mag'firat etgin rahmat etgin mana eshonguzar tomonda ham bugun shunaqa bir holat bo'libdi allohim ularga ham o'zing sabr bergin mana endi mo'minni musulmonni maslahati bo'ladigan bo'lib turibdi ollohim mo'minni musulmonni o'zing qo'llagin o'zing quvvatlagin mushkulimizni oson etgin hojoatlarimizni ravo etgin tavba qildik gunohlarimizni kechirgin bu baloni kasalni bizdan ko'targin mo'min musulmondan ko'targin ko'p yillar ko'p zamonlar mana shunaqangi ulug' ayyomlarda يا رغزلر بلن أشرق شهيرلر بلن ديدار كورشمانن بركم نصيب نسيب اللهم إنا نسألك الصحة والأمانة والافة وحسن خلقي ورضاء بالقدرى اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل شقار الذي ينبرد ollohim qorilarimga quvvat bergin kuch bergin g'ayrat bergin ve birodarlar hammani oldida o'qib berishni o'zi emas mana ikki kun uch kundan beri boshqa davralarga boryapmiz yarishib yani qolyapti vey birodarlar bizni qorilarimizga ollohim kuch bergin quvvat bergin foiz bergin iloho jamoatlarimizga barakot bergin vasalollohu